rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarini engillaridagi yamaqni o'zlari yanar edilar oyoq kiyimlarini poyabzallarini o'zlari tikar edilar qo'ylarni sog'ar edilar uy ichilarini xizmatlarini yelib yugurib qilar edilar gaplarni eshiting rasululloh faqirlarni miskinlarni sevar edilar faqir degani kambag'al degani miskin degani hech narsasi yo'q degani haligilarni sevar ekanlar o'sha şey hech narsasi yo'qlarni o'shalar bilan birga o'tirar ekanlar ular kasal bo'lsalar ko'rgani borar ekanlar ular olamdan o'tsalar janozasiga qatnashar ekanlar <laughs> ey birodarlar kechirasiz bizni zamonamizda bundaqroq kiyingan bo'lsa qo'l uzatmayaptiyu qo'l uzatsa bitta